Assalomu alaykum, hurmatli chorva havosi obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugungi sanamiz 10-mart haftani juma kuni Sayyidul ayyom juma hammangizga muborak bo'lsin. O'qigan namozingizlar Allohning nazrida har doim qabul bo'lsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingizga yetib yuringlar. 8-mart kuni chiqaryapdik shu videoda. Videoni ko'rib, sotilgan variantni chiqarib beramiz. Hurmatli obunachilar, akalarimiz Namangandan kelishgan, Xudo xolasa. Bu insonlar ham sizlar ham ikkita oldinglar. Bular ikkita olishdi, ular ham ikkita deylar. Mana akalarimiz ham ikkita olishdi. Hojaga etilgan summani ko'rdinglar. Qanaqa bo'ldi narx-navo? Yoqdimi, yoqmadimi? Yaxshi, mol ham yaxshi, pul ham yaxshi. Ha, mol ham yaxshi, pul ham yaxshi bo'ldi. Mana kanalimizga mehmonlar obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Mana Abdulloh qaysi biri? Assalomu alaykum. Qaysi bo'ladi qara? Birinchisi. Avvalo bo'g'oz. Bu bo'g'oz a? Xudoz bir hafta o'tib pulini chiqadi. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa. Chiroyli ber. Bitta bosoriq olaylik. Mana shu shunisi bilan yutaylik biz a, xalq ko'rib mazax tomosha qilsa. Bu bir kure. Bir kure. Bitta jonivor. Jonivor mana bir kure. Negativ chokalarni yetib qo'y. Mashinasi topib yursa. Ha? Xudo xolasa. Lekin bunaqa mol topish yo'qsa, odilaka. Nima bo'ldi? Ikkalasi nech pul bo'ldi baraka Namanganga? O'g'il odamdan so'ra. Doda nech pul bo'ldi? 60 million bo'ldi. 60 million? Jupiga? Bittasini olib, bittasi yakka. Bittasi yakka, ma'nosi ona bo'ladi, Xudo xolasa. Kanalimizga mehmonlar har doim obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Vadapatda joylashgan Abdulloh akamiz firmasidan mana sotilgan variant. Davron, olgan odam ham, Davron, sotgan odam ham ikki taraf. Bolasi mana. Bolasi qo'ltig'imizga yaqinlashdi mana shu. Bolasi, bolasi. To'xtanglar, menga qarang doda. Oldingiz, oldingiz. Bir duo qiling endi shu bolani ham ishlari, bizani ham ishlarimiz. Amin. Abdulloh ana ishlari xayrli bo'lsin. Mana olgan molimiz ham barakotli bo'lib. Aha. Mana qo'lga qo'yib, Alloh qutilsin. Doda, mol Xudo xolasi. Xonadoningizga baraka olib kelsin. Xudo xolasi niyat qilib olibsiz. Halol puliz haromga chiqmasin. Mana Xudo xolasi. Shu moldan baraka topinglar. Odil aka sheriklar ham yetilyapti. Yur shuna qarang. Jonivorlar? Ha, jonivor. Yangi partiya ekan kechqurun. Mana. Mana qarang. Yangi partiya. Yuringmi? Yurmaymi deb. Sheriklarni ko'ray bitta. Ortoqlik ekan. Ha, ortoqlik Xudo xolasi. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qo'yrasizlar, qiziqqanlar 97 lik kod bilan 709-0901 raqamiga assalomu alaykum. 98 deyman 357-57 raqamiga aloqaga chiqsanglar. Mana sotilgan var. Yana sotiladiganlari ham bor. Hozir ana qilamiz. Ha? Telefon qo'ydimi? Yuqmardi. Hozir qilamiz. Hozir men vodiyni o'ziga chiqaman aka. Shuni ortinglar buni. Mana oyoqlariga e'tibor beringlar. Alloh nasib qilsa 50 ta sut beradi. Ochiradi ham Xudo xolasa. Chu, chu jonim, chu. Aka. Olla qalay. Niyat qilganlar xonadoni shunday sigirlar to'lib tursin. Chu jonim. Moy yoqasi bitta laykka yashmaydi aka. Xudo xolasa. Ha. Laykni bosib qo'yaverasizlar o'rta. Ha. Bo'nglatamiz. Yo'q, bet turib turing, yo'q, bet turibdi anaqa. Bismillahir rahmanir rahim. Ketdi mana. Odil aka, yangi partiya keldi. Kim ursan, spektakl qaray, kallasini. Jononda. Sizlar qaray bular. Mashalloh. Qara, marafirit qilinmagan ekan anaqa. Voy bala. Ertalab 4 da kelgan aka. Mana buni qaray, birinchi bor Rossiyskiy. Kech jonim. Voy mana buni qayda. Videosini Xudo xolasa. Qachon chiqaramiz? Ertaga chiqarib berasiz. Ertaga? Qaray, qaray. Ana. Tug'iymi, tug'maymi deyaptimi? Mashalloh. Hayda. Hayda, bu yoq bizaga qara, hayda, hozir bir ko'rishsin. Odani ko'rib maza qilasan. Maza qilasan. Yangi partiya ham bor mana. Qottari mana. Birinchi qoring, aka bular. Birinchi qoringa. Ostini qarang, ostini. Jonivorlar. Kim ursan, aka? Hali tug'magan. Voy. Dozi bir haftaligi qoldi. Hurmatli obunachilar. Mana qarang, ostlarini. Voy jonivor. Ko'stimas. Oma dedi ham mana. Odil aka bormi? Xudo xolasa. Kim ursan, yangi partiya kelgan. Kelgani? Hammaga omad tilab qolamiz. Yaxshi niyat qilganlar xonadonida shunday go'zal sigirlar to'lib tursinki,
Hana. Bu sefer mazza qoram ani. Shu kesam. Kevursan. Mana yuzini ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Hacı ana, bu qoyga o'xshaydi. Derskisidan, aka, derskisidan. Mana ketishdi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, sizlar ham kevurasizlar. Alloh nasib qilsa, yugurganligi emas, buyurganligi bo'ladi. Mana Namangandan kelib, niyat qilish kerak, niyatlariga yetib ketishadi. İnşallah hamma geçen ay güzel sigirler tulip tosun. Çorası bana çıkıştı. Gitti. Ne lan ya? Ya yer korkan diye bazar aldı turşar ya kareydi. Yani bir olmadı.